tez gapirasizlar, 30 sekundga sildiringizlar, iltimos. Boshladik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu paytgacha hamma ishlaydigan, daromad topadigan odamlar gapirdi-da, hozirgacha. Ha. Bizlar talabamiz-da. Ha. Shu paytgacha ishlamaganman, to'g'risini aytaman. Hech qatta ish staj orttirmaganman. Lekin o'zim buxgalteriyada o'qiganman-da, moliyada. Buxgalteriya ham bilaman, adinetslarda yurishishi bilaman. Hozirgi iş olaman desam, balansdan, noldan balansgacha qilaman desam, bir oy vaqt ketadi. Misol uchun bitta korxonani oy oxirida qilinadi. Bu tarafdan pul topa olmas ekanman. Ki o'yladim, nima ish qilsa bo'ladi dedim. Online platformaga hozir Adinets bo'yicha 8.3 dasturi bo'yicha videolarni joylashtirdim. Faqat hali savdo qilmadim. Kecha hamma darsini joylashtirdim. Ishlab chiqarish, chakana savdo va import bilan shug'ullanadigan bizneslar uchun darslar joylashtirdim. Aytmoqchi bo'lmoqman, ishga kiraman desam, staj so'rashadi mendan. Stajim bormi-kam, 2 yil, 3 yil. O'shancha bu yerda talabalar ham bo'lsa kerak, shu og'riqli nuqtamiz bo'lib turibdi-da, hozir nima ish qilib pul topsa bo'ladi. Ну, harakat qildim, onlayn darslar joylashtirdim hozir, faqat hali savdo bo'lmadi. U ham pulga qo'yildi. Yaxshi. Iye rahmet, salomat bo'ling. O'tgan safar yechim bormi, tajribasi yo'q, talabalar uchun endi o'qishni tugatyapman-da, 4-chi kursda. Bo'ldi, rahmat, o'ting. Sal maydaroq keys bo'ladi, lekin kattaroq insight olishga harakat qilasiz, katta bizneslar uchun. Javohir degan shogirdimiz bo'lardi, o'sha birinchida o'qigan. O'shandan so'radik, pul tikmasdan pul topganmisan, hech qanaqa biliming bo'lmagan sohada pul topganmisan deb. O'shanda aytgandi, meni kompyuterim ham yo'q edi, lekin arxitekturni haligilar bo'ladi, qurilishni maketlari. Xullas, tayyor proyekt turibdi, o'shani reklamli video qilish kerak. Motion graphics dedim uni otini, to'g'ri deb qana. 3D-lar tayyor turibdi, o'shani motion qilish kerak degan. Shunga o'xshagan. Kompyuterim ham yo'q, motionni ham hech narsani tushunmayman. Shundoq zakaz keldi dedi. Taxminan 100 dollarga yaqin. Men faqat telefonim bor, shu ham sanoq telefon dedi. Keyin freelancerlarga shunday chiqdim. Texnik zadaniya, tizani o'zim o'rgatib turaman, nimadan keyin nimani yozishni, qanday videoni taxlashni o'zim o'rgatib turaman, shuni qancha qilib berasizlar dedi. 30 mingga, 70 mingga, 30 mingga tushirdim dedi. 80 ming, 100 ming deganda 70 mingga tushirib tashadim deyapti. Tarsasi o'rgatdim, u bir soatda tashab berdi, men bunga jo'natdim. Keyin u mana joyini o'zgartding dedi, yana qayta jo'natdim. Shunaqa bir soatda pul tikmasa 100 dollar pul topdim dedi-da. Meni na bu sohadan motion graphicsi meni bilimim bor edi. Na bu kompyuterim bor edi. Hech qanaqa resurs sarflamasdan bilimsiz men shuncha pul topdim qisqa muddatda deyapti. Bu juda mayda narsa ko'pchilik uchun. Lekin bitta insight olsak bo'ladi. Istalgan sohangizda energiyani, mana bu yoqda bekor sarflanib yotgan energiyani to'g'ri joyga yo'naltirib, yaxshigina daromad topsa bo'ladi. Bobur akani ustozi bor Rossiyada, Yuriy Moroz degan. O'shani Adaja degan programmasi bor. Bobur aka o'zingiz aytaveringa buni. Vaqtni ketkizmaylik. Alternativ dating jizn degan o'sha hayotni muqobil varianti faoliyati degan. 2 haftalik kvartirani snimat qilishadi, to'liq ichkariga xaridnik hamma narsani g'amlashadi. Ish sizga o'xshagan talaba bo'ladimi, bank xodimi bo'ladimi, davlat ishida ishlaydigan bo'ladimi, umuman biznes qilmoqchi bo'lgan odamlar shab hammasini yig'ib shu kvartiraga tiqadi. 2 haftaning ichida shuning ichkari kir tashqari chiqmasdan pul topish vazifasini qo'ygan. Hech qanaqa pul sarflamasdan. Ik kallaga nima fikr keladigan bo'lsa, tars amalga oshirish kerak, hech qanaqa bulog qo'ymas kerak. Endi misol uchun aytaman, tushunishingiz uchun. Bittasi o'tirib o'tirib bankda ishlaydigan talaba bola bormi? Buxgalteriyada siz bitirgansiz mana. Bitta zo'r SMM kompaniya ochish kerak edi, mana shu soha egallanmagan degan. Bo'ldi, davlat ochasan dedi. Yo, oldin SMMni o'rgana, o'zim qilaman. Yo, sen SMMni qilmaysan, qo'ling bilan qilmaysan, shuncha odam ishlatasan, normal pul topib ketishing kerak. Shab yaxshi bir zo'r reklamani qilishadi, duh bilan uni mana Rossiyada birinchi marta allam balo deb turib reklamani qilishadi, katta-katta kompaniyalardan zakaz olishadi, pulni tushirishadi, keyin freelancerlarga chiqishadi. 10-20 ta freelancerni olib ishni bajartirib, ana shu yerdan 150 million rublga yaqin. Taxminan qancha bo'ladi bu? 150 million? 100, ha?
Yok, tahminen şu 10-15 bin dolarlardı. İki haftada işçiler top gitken vaktiler bugün. Doğru edip bana yolun aralaşmamadım. 30 bin geçe top çıkıp geçken diye. Yani siz eğer miyezge blok koymasayız, konkret zadaça koyulgen olsa, müddet koyulgen olsa, miye öz mecbur olarken, o şanesan, kılışken. O şan için biz sizlerge bir haftalar müddet koyu yapız. Sunmanı anı kıp durun.